شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. رمضان صحبتلار تركمدان نوبتدگی صحبتمزگی خوش کلیبسیز. Alloh taolo bu muborak oyni siz va bizga barakotli qilsin. Barchamizni ulkan ajr va savoblarga muyassar etib, o'zining zikriga, shukriga va ibodatiga muvaffaq aylasin. Allohumma amin. Bugun bu suhbatimizda Alloh taoloning amallaringizni botil qilib qo'ymanglar degan oyati haqida so'z yuritamiz. Shubhasiz biz bu muborak oyda Allohning izni va marhamati ila ko'pdan-ko'p ajr va savoblarga ega bo'lamiz. Namoz, roza, zikr, Qur'on tilovati, qiyomul layl ajrlarini yig'ib olamiz. Allohning fazli karami ila ulkan savob ajrlarini g'animat qilamiz. Har bir oqil kishi bunday hasanotlarni g'animat bilishi va ularni qo'ldan boy bermasligi kerak. Chunki Alloh taolo aytadi: "Amallaringizni botil qilib qo'ymanglar." Mashaqqat chekib qilgan solih amallaringiz ajru savobi yo'q bo'lib ketishiga sabab bo'lib qolmang. Hozirda ko'p guvoh bo'linadiki, ba'zilar roza tutadi. Roza tutishga muvaffaq qilgan Allohga hamdlar bo'lsin. Lekin roza holida yoki iftordan so'ng televizor ekrani qarshisida o'tirib olib, seriallar, qo'shiq va raqslar tomosha qiladi. Ikki ko'zi va ikki qulog'ini haromga to'ydiradi. Allohni rozi qilmaydigan narsalarni tinglaydi, Allohni rozi qilmaydigan so'zlarni eshitadi. Fahshga chorlaydigan so'zlarga quloq tutadi. Yalang'och badanlarni ko'radi. Holbuki Rabbimiz aytmoqda: "Albatta, quloq, ko'z, dil, bularning barchasi to'g'risida har bir inson mas'ul bo'ladi." Ya'ni eshitgan, ko'rgan, ishongan har bir narsasi uchun kishi qiyomat kunida javob beradi. Ey Allohning quli, ey Allohning cho'risi, siz roza tutdingiz. Roza hasanotdir. Ey singlim, endi televizordagi nomahram erkakni tomosha qilib, rozaning hasanotlarini yuvib yubormang. Siz ham ey birodarim, televizordagi behayo ayollarni tomosha qilib gunohga botmang. Qulog'ingiz haromni eshitmasin. Bunday haromlarga quloq tutib, qiyomul layl ibodatining lazzatidan ayrilib qolmang. Odamlardan bir toifa kishilar ajru savoblarini haromga qarash, haromni tinglash bilan zoyi qilib qo'yadilar. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam aytganlar: "Ummatimdan bir toifa kishilar bo'ladi, ular zinoni, ipakni, aroqni va cholg'u asboblarini o'zlariga halol sanaydi." Bu kabi harom ishlarni halol sanash ayniqsa hozirda keng tarqalgan. Yana boshqa bir toifa insonlar esa ko'cha-ko'yda va kafelarda chilim va sigaretlar chekib o'tirishadi. Nomahram ayollar davrasida qadrli vaqtlarini Allohni rozi qilmaydigan ishlar bilan o'tkazishadi. Bu ishlar shubhasiz tutgan ro'zalar savobini ketkizadi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam: "Kim yolg'on gapirish va unga amal qilishni hamda gunoh qilishni tark etmas ekan, yemoq ichmog'ini tark etishining Allohga keragi yo'q" deganlar. Chunki bu ish ro'zaning savobini, ro'zadorning ko'plab hasanotlarini zoyi qilib yuboradi. Ro'zador o'zini va hasanotlarini zoyi bo'lib ketishidan asrab avaylasin. Aks holda Alloh xabar qilganidek, qiynalib to'qigan ipini chuvatib yuborgan ayolga o'xshab qoladi. Alloh taolo Qur'onda aytadi: "Xuddi o'zi to'qigan narsasini pishiq puxta bo'lganidan so'ng parcha-parcha qilib buzib chuvatib tashlagan xotinga o'xshab qolmangiz." Bu oyatda Alloh taolo aqlsiz, espast bir ayolni misol qildi. U makkalik ayol edi. Tongdan to shomga qadar ip yigirish bilan shug'ullanar edi. Kun bo'yi yigirgan iplarini kech kirishi bilan parcha-parcha qilib buzib chuvatib yuborar edi. Rabbimiz buning ishini misol qilib Qur'onda shunday dedi: "Sizlar bir millat boshqa bir millatdan son yoki boylik jihatidan ortiqroq bo'lgani uchun qasamlaringizni buzib aldov vositasi qilishingiz bilan, ya'ni boshqa boyroq va kuchliroq qavmni topsangiz avvalgi qasamingizdan kechib ketaverishingiz bilan xuddi o'zi to'qigan narsasini pishiq puxta bo'lganidan so'ng parcha-parcha qilib buzib chuvatib tashlagan xotinga o'xshab qolmanglar." Oyatda aslida va'daga vafo qilish, ahdni buzmaslik haqida so'zlangan bo'lsa-da, umuman yaxshi amalni qilib, so'ng uning savobini zoyi qilib yuboradigan har bir ahmoqqa misol qilib keltirilgan. Masalan, bir kishi namoz o'qishni boshlaydi-da, so'ng namozni buzib chiqib ketadi. Bu ishi bilan so'zsiz gunohkor bo'ladi. Koshki edi bu nodon namozni avvaldan o'qimasa edi.
uzursiz namozni buzgani uchun gunohkor bo'ldi va namozi ham botil bo'ldi. Namozi botil bo'libgina qolmay, gunohkor ham bo'ldi. Chunki u Rabbining amrlariga bepisandlik qildi. Ro'zador kishi a'zolarini haromdan asrashi lozim. Ko'zini haromdan asrasin, tilini haromdan asrasin, quloqini haromdan asrasin. Yeydigan luqmasiga hushyor bo'lsin, haromdan parhez qilsin. Iftor qilar ekan halol taom yesin, toki duosi ijobat bo'lsin. Alloh taolo payg'ambarlarga buyurgan ishni mu'minlarga ham buyurgan. Alloh aytadi: "Ey payg'ambarlar, halol pok taomlardan yenglar va yaxshi amallar qilinglar." Yana aytadi: "Ey mu'minlar, biz rizq qilib bergan pokiza narsalardan yenglar." Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam aytganlar: "Bir kishi uzoq safarga chiqadi. Sochlari to'zib changga botadi. Ikki qo'lini ko'tarib: "Ey Rabbim, ey Rabbim" deb duo qiladi. Holbuki yegani harom, ichgani harom, kiygani harom va haromdan oziqlangan bo'lsa, qanday qilib duosi ijobat bo'lsin? Teleseriallar tomosha qilib, keyin namozga kelgan odam namozni boshlashi bilan shayton kelib unga ko'rgan filmlarini eslata boshlaydi. Ko'z o'ngida gavdalantiradi. Keyin butun xayoli o'sha filmga ketib, necha rakat namoz o'qiganini ham unutadi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam shaytonning odam farzandiga kelib uni qanday vasvasa qilishini tasvirlab shunday deganlar: "Shayton unga falon falon narsalarni esla" deydi. Esida yo'q narsalarni esiga tushiradi. Namozda turganingizda shayton kelib seriallarda ko'rgan narsalarni sizga eslatadi. Bir qarasangiz, sajdada Subhana robbiyal a'lo deyish o'rniga Fotiha surasini o'qiyotgan bo'lasiz. Rukuda Subhana robbiyal azim deyish o'rniga tashahhud o'qiyotgan bo'lasiz. Shayton sizni namozdan chalg'itib, namozingizni buzmoqchi bo'ladi. Sajdada: "Ilohim, gunohlarimning barchasini, kattayu kichigini, avvaliyu oxirini, oshkoru maxfiyasini mag'firat qil" deyish o'rniga, yoki: "Ey Robbim, menga rizq ber, shifo ber, farzandlarimga ofiyat ber, ularni yomon o'rtoqlardan asra" deyish o'rniga Fotiha surasini yo boshqa biron surani o'qiyotgan bo'lasiz. Sabab o'sha siz ko'rgan filmlar va shayton ularni sizga eslatganligidir. Alloh aytadi: "Ikki jamoat to'qnashgan kuni sizlardan urush maydonidan qochgan kishilarni ularning ayrim gunohlari sababli shayton yo'ldan ozdirdi." Shayton bandani qilgan ishi sababli yo'ldan ozdiradi. Shayton sizga sajdada turganingizda namozdan avval siz ko'rgan uyatli manzaralarni tasvirlaydi. Joy namozda turganingizda siz eshitgan yomon so'zlarni xayolingizga keltiradi. A'zolaringizni haromdan asrang. Chunki a'zolar qalbni yomon amallarga odatlantirib qo'yishi mumkin. Til Allohning zikri bilan mashg'ul bo'lsa, qalbni sayqallaydi. Ko'z Qur'onga qarasa, oyatlarni o'qisa, qalbni yaxshilikka odatlantiradi. Quloq Qur'onni eshitsa, qalbni yashnatadi. Ammo ko'z haromga qaraydigan bo'lsa, qalbni kir qiladi. Quloq haromni eshitadigan bo'lsa, qalbni qoraytiradi. Alloh asrasin, og'izni sigaret va chilimlar kir qilsa, hayosiz o'yinlar va hokazolar qalbni kir qiladi. A'zolarimizni asraylik. Alloh taoloning "Amallaringizni botil qilib qo'ymanglar" degan oyatini yodda tutaylik. Mana bu oyatni ham unutmaylikki, xuddi o'zi to'qigan narsasini pishiq puxta bo'lganidan so'ng parcha-parcha qilib buzib, chuvatib tashlagan xotinga o'xshab qolmangiz. Kunduzi bilan ip yigirib, kechga borib o'zi to'qigan ishlarini buzib, chuvatib tashlaydigan aqlsiz, espast ayolga o'xshab qolmaylik. Alloh taolodan qilgan to'at ibodatlarimizni o'z dargohida go'zal qabul qilishni so'rab qolamiz. Vassalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.